Oktagon Liga chempioni Doston Bozorov kamarini vakant qoldiryapti. Ha, shunaqa, xudo xohlasa, biz o'zbek sportchilariga tashlab ketyapman. Endi inshaalloh o'zbek sportchilari O'zbekistonda ancha qoldi bu kamar. Bundan keyin ham O'zbekistonda qolishini o'zim ham xohlayman, vatandoshlarimiz ham. Xudo xohlasa, o'zbek sportchilari, sizlarga omad. Xudo xohlasa, shu ligani chempioni bo'lib, kamarni O'zbekistonda olib qolinglar inshaalloh. Nimaga asoslanib aynan o'zbek sportchilari? Bu kamarga bellashadigan yana boshqa vakillar ham borku. Endi o'zbek sportchilari juda ham kuchli. O'zbek sportchilari ko'p bizni вес da, chunki o'zimiz zaldan boshqa liga, boshqa zaldagi bolalarda ham yaxshi результат ga ega. Xudo xohlasa, O'zbekistonda qoladigan umiddaman endi. Aynan O'zbekistonda qoladigan bo'lsa, kimda qolishi mumkin deb o'ylaysiz? Endi bizni o'zbek sportchilarimiz juda ham ko'p. Qaysi biri chempionlikka loyiq bo'lsa, o'shanda qolsin. Rahmat sizga. Keyingi janglaringizda omad tilaymiz. Faqat UFCga qanaqa yangiliklar bo'lyapti, shuni aytib o'tib ketsangiz. Ha, UFCga hozir xudo xohlasa jarayon ketyapti. Inshaalloh hozir vizani ustida ishlayapmiz. Vizalar olib olganimizdan keyin katta yangilik qilamiz, xudo xohlasa. To'g'ridan to'g'ri UFCga o'tishingiz mumkinmi yoki Amerikani qanaqadir? Yo'q, to'g'ridan to'g'ri o'tishiga hamma yo'q yetarli. Xudo xohlasa, faqat bizga viza kerak. Inshaalloh viza qilib borib olsak, xudo xohlasa katta yangiliklar bo'ladi. Nursulton Ro'ziboyev komandasiga borib qo'shilasizmi yoki boshqa menejer bilan ishlaysizmi? Nursulton Ro'ziboyev komandasiga, Dominance bilan, xudo xohlasa. Dominance, Ali Abdulaziz. Ali Abdulaziz, Firdavs akalar. Dunyo bo'yicha eng reytingi baland menejer. Xudo xohlasa, shunaqa. Akajon, UFCni kamarlarini O'zbekistonga olib kelishingizni tilab qolamiz. Rahmat kattakon. Rahmat Keyingi sizlarga ham. janglaringizda omad. Xudo xohlasa, va'da qilganman, inshaalloh O'zbekistonga UFC kamarini olib kelaman inshaalloh. Rahmat. Inshaalloh. Sizdan yana bir marta iltimos, agar xudo xohlasa UFCga kirganingizdan keyin birinchi jangingizdan perchatkangizni Vodiy MMA Ha, xudo komandasiga xohlasa, berasizmi? xudo xohlasa. Ha, sizga ham beramiz, и sizni подписчик laringizga ham sovg'a qilamiz, xudo xohlasa. Inshaalloh, akajon, bu videoni saqlab qo'yamiz. Ha. Xudo xohlasa o'shanda. Xudo xohlasa. Rahmat, omad tilaymiz, aka. Rahmat.